Botir Qodirov Sheraliyevich madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Juda ko'pchilik ilk bor Botir Qodirovni Sheraliyevich deyishayotganini eshitayotgan bo'lsa kerak. Qodirov Botir Sheraliyevich. -55 gradus sovuqlik. Rossiyaning Norilsk shahrida -55 gradus havo haroratida qaynatilgan suv solingan chashka sinib ketdi. Короче, вместе с кружкой кипяток от мороза отвалилась. Шухрат Абдурахманов 10 дакикада 81 марта хурматли президентни ишлатган. Президент Шавкат Мирзиёев 25 декабр куни Ёшлар форумида бир нечта ҳоким билан суҳбатлашди ва вилоятларда қилинган ишлар бўйича ҳисоботларини тинглади. Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonov yoshlar forumida davlat rahbariga murojaat qilayotib, 10 daqiqayu 21 soniya davomida 81 marta hurmatli prezident deb atagan. U o'rtacha har 7.6 sekundda bir marta shunday murojaat qilgan. Solishtirish uchun Farg'ona viloyati hokimi Xayrulla Bozorov xuddi shu tadbirda 12 daqiqa va 35 sekund davom etgan nutqi davomida ushbu so'zlarni 22 marta talaffuz qilgan. Ya'ni har 34.3 soniyada bir marta muhtaram prezident deya murojaat qilgan. O'zbekistonda yolg'on axborot tarqatgan shaxslar 22 million so'mgacha jarimaga tortilishi mumkin. O'zbekistonning ayrim kodekslariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni nazarda tutuvchi qonun prezident tomonidan imzolandi. Qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan qo'shimchaga ko'ra shaxsning qadr-qimmati kamsitilishiga yoki uning obro'sizlantirilishiga olib keladigan yolg'on axborotni tarqatish bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Agar tarqatilgan yolg'on axborot jamoat tartibiga yoki xavfsizligiga tahdid solsa, uni tarqatgan shaxs bazaviy hisoblash miqdorining 100 baravarigacha jarimaga tortilishi mumkin. Jinoyat kodeksiga kiritilgan qo'shimchaga ko'ra, yolg'on axborot tarqatganligi uchun ma'muriy javobgarlikka tortilgan shaxs ushbu huquqbuzarlikka takroran yo'l qo'ysa, bazaviy hisoblash miqdorining 400 baravarigacha miqdorda jarimaga tortilishi yoki 3 yilgacha ozodlikni cheklash jazosi bilan jazolanishi mumkin. Avvalroq O'zbekistonda tuhmat va haqorat uchun yengilroq jazolar belgilanishi kutilayotgani hamda O'zbekistondagi saytlar va blogerlarga izohlarda qoldirilgan taqiqlangan ma'lumotlar bo'yicha xabarnoma yuborilishi haqida xabar qilingan edi. Mashhur qo'shiqchi Michael Jacksonning 22 million dollarga sotilgan ranchosi. Marhum qo'shiqchi Michael Jacksonning Kaliforniyadagi Neverland ranchosi 22 million dollarga sotildi. Uni xonandaning sobiq do'sti va milliarder Ron Barkle sotib olgan. 1 gektar maydonda joylashgan ranchoda Jackson 1988-yildan 2005-yilgacha yashagan. Xonanda hayotligida bu yerda hayvonot bog'i, park attraksionlari, kinoteatrlar bo'lgan. Xonanda bolalarni taklif etib uni ovlagan, lekin o'smirlardan biri yulduzini tegajog'likda ayblagan. Michael Jackson sudga tortiladi va oqlanib chiqadi. Shundan so'ng u Neverlandga ortiq qaytmaydi. 2015-yilda rancho sotuvga qo'yiladi, lekin qimmatligidan xaridor chiqmaydi. Xonandaning o'zi bu ranchoni 1987-yilda 19,5 million dollarga sotib olgan edi. Turkmaniston prezidenti koronavirusga davo bo'ladigan giyohni tavsiya qildi. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov COVID-19ga qarshi kurashda xalq tabobatida keng qo'llanuvchi giyoh qizilmiyani tavsiya qildi. Hukumatning onlayn tartibdagi majlisda nutq irod qilgan prezident qizilmiyaning koronavirusga qarshi xususiyatlarini tadqiq etish muhimligini ta'kidlagan. Qayd etilishicha, yaqinda o'tkazilgan tadqiqotlar qizilmiya ildizi koronavirusning rivojlanishiga g'ov bo'lishini tasdiqladi. Turkmaniston rahbari qizilmiya ildizi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tavsiya etilgan davo vositalari sirasiga kirishini eslatib o'tgan. Ushbu giyoh ildizdan allergiya, shamollash, bronxial astma hamda virusli kasalliklarga qarshi 350 dan ziyod turdagi dori-darmon tayyorlanadi. Ta'kidlanishicha, aynan turkman cho'llarida o'suvchi qizilmiyada foydali moddalar ko'proq sanaladi. Mamlakatning Lebab viloyatidagi agrosanoat majmuasi ushbu dorivor giyoh yetishtirilib, ichki hamda tashqi bozorga yetkaziladi.
Urganchdagi 4 ta chorrahaga qoida buzarliklarini qayd etuvchi video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Xorazm viloyati Urganch shahrining 4 ta chorrahasi qoida buzarliklarini aniqlovchi video kuzatuv kameralari bilan jihozlandi. Qayd etilishicha kameralar Al-Xorazmiy ko'chasi bilan Xonqa ko'chasi kesishgan chorrahasiga, Sayyod ko'chasi va Yangiariq ko'chasi kesishgan chorrahaga, Sanoatchilar ko'chasi hamda Yangiariq ko'chasi kesishgan chorrahaga, Pahlavon Mahmud va Tinchlik ko'chasi kesishgan chorrahaga o'rnatilgan. Kameralar avtomatlashtirilgan tarzda ishlaydi. Ushbu kuzatuv kameralari haydovchilar tomonidan sodir qilinayotgan qoida buzarliklar, ya'ni svetoforni ta'qiqlovchi qizil chiroqda harakatlanish, piyodalarga yo'l bermaslik, qaramay qarshi yo'nalishga chiqish, uzluksiz bir chizig'ini bosish va boshqa qoida buzarliklarni aniqlaydi hamda tegishli qarorlar manziliga jo'natiladi. Shu bilan birga 5:42 yo'l belgisi svetoforni ta'qiqlovchi qizil chiroqda o'ngga harakatlanishi bundan mustasno. Ushbu chorrahalarda aniqlangan qoida buzarliklar avtomatlashtirilgan tartibda markaziy bazaga qayd etiladi. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining mas'ul xodimlari tomonidan qayta ko'rib chiqiladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 309-moddasi asosida maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish texnika vositalari orqali yo'l harakat qoidalari buzilganini qayd etilgan hollarda jarima solish to'g'risidagi qaror ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxsning ishtirokisiz chiqariladi. Sergeli yo'nalishi bo'ylab metroda harakatlanish 1-yanvargacha bepul bo'ladi. Avvalroq O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 26 dekabr kuni Toshkent metropolitenining yana bir muhim bo'g'ini Sergeli yo'nalishi ishga tushirilishida qatnashgani haqida xabar qilingan edi. O'zbekiston temir yo'llari matbuot xizmatining xabar berishicha, Sergeli yo'nalishi bo'ylab metroda harakatlanish 1-yanvargacha bepul bo'ladi. Ma'lum qilinishicha, bugundan boshlab 2021 yil 1-yanvar soat 8:00 ga qadar ushbu yo'nalishning bekat 1, bekat 2, bekat 3, 4 va 5-chi stansiyalarda ham harakatlanish bepul bo'ladi. Toshkent metropolitenining Sergeli yo'nalishi 26 dekabr soat 16:00 dan boshlab xizmat ko'rsata boshladi. Biroq bepul xizmat faqat yangi yo'nalishdan transportga chiqilganda amal qiladi. Agar yo'lovchi Chilonzor yo'nalishida transportga chiqqan bo'lsa, xizmat pullik bo'ladi. Sergeli yo'nalishi ochilishi munosabati bilan Olmazor bekati bugun ertalab soat 5:00 dan 13:00 gacha texnik sabablarga ko'ra yopilgan edi. Tojikistonning shimoliga O'zbekiston tabiiy gazi yetkazib berilishi tiklandi. 23 dekabr kuni Xo'jand shahrida o'zbek gazini ishga tushirishning ramziy marosimi bo'lib o'tdi. So'g'diyongaz yopiq aksiyadorlik jamiyati direktori Abduhakim Sufiyev 60 kilometrdan ortiq gaz quvuri ta'mirlanganini va hozirda bu yo'nalishdagi ishlar davom etayotganini ta'kidladi. Dastlabki bosqichda Xo'jand shahrining sanoat korxonalari gaz bilan ta'minlanadi. Hozirgi vaqtda ularning yarmidan ko'pi muqobil yoqilg'iga o'tishni e'lon qilishdi. Kelgusida kompaniya aholisining tayyorligiga qarab tabiiy gazni bosqichma-bosqich yetkazib berish niyatida. Xo'jand shahrida 150dan ortiq sanoat korxonalari faoliyat ko'rsatayotgani va ulardan ba'zilari 10 yildan ko'proq vaqt oldin tabiiy gaz yetkazib berilishi to'xtatilganda yoqilg'ining boshqa turlari elektr energiyasi va ko'mirga o'tganligi ta'kidlandi. O'zbekistondan Tojikistonga gaz yetkazib berish 2012 yilda to'xtatilgan edi. 2018 yil sentyabr oyida O'zbekiston tabiiy gaz ta'minotini tiklagan.